Assalamu alaykum. Mening ismim Aliyor, arab tili o'qituvchisiman. Darslarimizni davom etamiz. Ushbu darsimiz mavzusi zaif fe'llarning buyruq mayli. Zaif fe'l nima edi? Birinchi, ikkinchi yoki uchinchi o'zagi illatli harfdan iborat fe'llar. To'g'rimi? Endi birinchi o'zak harfi illatli harfdan iborat bo'lgan fe'llar, ya'ni solim sifat fe'llarning buyruq mayli. Hozirgi kelasi zamonda birinchi o'zak undoshining tushish yoki tushmasligiga qarab, ya'ni bu birinchi o'zak undosh tushib qolishi mumkin ekan yoki tushmasdan qolishi mumkin ekan. Shunga ko'ra ikki xil hosil bo'ladi. Qarang. Birinchi o'zagi tushib qolsa, buyruq maylida ham tushib qoladi. Masalan, vasiqa ishonmoq fe'li. Mana. Yasiqa tasiqa, demak, tasiq siq bo'lyapti, to'g'rimi? Shunda mana uni buyruq maylini ko'ring. Siq, siqi, siqa, siqa, siqu, siqna. Mana bu vasiqa fe'lining buyruq maylida tuzlanishi. Ikkinchi shaxs uchun. Ikkinchi shaxs birlik, ikkilik va ko'plikda. Keyingisi. Birinchi o'zak undosh tushmasa, buyruq mayli solim fe'llarning buyruq maylidan farq qilmaydi. Agar o'zak tushib qolmasa, solim fe'llarning buyruq mayli qanday bo'lsa, buniki ham shunday bo'ladi. Masalan, bu yerda mana vaja'a fe'lini ko'ramiz. Og'riqni sezmoq fe'li. Mana qarang. Buyruq maylida avja'a, avja'i, avja'a, avja'a, avja'u, avja'na. Ko'ryapsizmi? Keyingisi. Endi ajvab fe'llarga o'tamiz. Ajvab fe'l deganda biz o'rta o'zagi illatli bo'lgan, ya'ni alif, vav yoki yoydan iborat bo'lgan fe'llarni tushunamiz. To'g'rimi? Ajvab fe'llarning buyruq mayli ham shart mayli asosida quyidagicha hosil bo'ladi. Ya'ni uning asosi shart mayliga borib taqaladi. Qola tipidagi fe'llarning tuzilishi. Mana qola bu yerda o'rta o'zak tushib qolyapti, qul bo'lyapti. Muannasda quli. Ikkilikda qula, qula. Bu yerda qulamoq ma'nosi emas. Ikkalasi ikkalang ayt degani. Ikkalang aytgan deyapti. Tushunyapsizmi? Qulu. Aytlaring hammang, uchuvdan ortiq kishilarga. Qulna. Aytinglar ey ayollar demoqchi. Tushunarlimi? Mana shunday bo'ladi ajvab fe'llarning buyruq mayli. Yana bitta misol Sara. Bu ham nima? Demak, ajvab fe'l. Sir. Siri. Sira. Sira. Siru. Sirna. Nimaga buni alohida oldik? Chunki buni o'rta o'zagi kasra. Tushunarlimi? Endi keyingisi xofa. Mana xofa tipidagi fe'llarning tuzilishi. Xaf, xofi, xofa, xofa, xofu, xofna. Ibrohimov, Ne'matulla Ibrohimov darsiga mana shunday ko'rsatadi bizga nimani? Xofa fe'lining buyruq maylida tuzilishini. Naqis fe'llarning buyruq mayli fe'l tiplariga bog'liq holda quyidagicha bo'ladi. O'zi naqis fe'l nima edi? Birinchi mas, ikkinchi mas, balki uchinchi o'zak undoshi illatli bo'lgan fe'l bu noqis fe'ldir. Mana misol uchun baka tipidagi fe'llarning tuzilishini ko'ramiz. Abki, abki, abkiya, abkiya, abku, abkina. Mana sizga bakaning nimasi? Buyruq maylida tuzilishi. Dana tipidagi fe'llarning tuzilishi. Adnu, adni, adnu, adnuva, adnuva, adnu, adnina. Mana dananing buyruq maylida tuzilishi. Laqiya tipidagi fe'llarning tuzilishi. Mana qarang. Alqa, alqay, alqaya, alqaya, alqau, alqayna. Siz uchun uyga vazifa. Quyidagi gaplarni arab tiliga tarjima qiling. Mana siz uchun 8 ta gap tayyorlab qo'yilgan. Shularni
hozirgacha o'rgangan bilimlaringiz asosida arab tiliga tarjima qilib chiqing. Shu bilan ushbu darsimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Shukran lakum ala ihtimamikum. Ma'assalam. Keyingi darslarimizda ham kuzatib boring.